Assalomu alaykum, hurmatli kuzatuvchilar. Bugun urologiyadan kelgan savollarga javob berishga harakat qilamiz. Dilijondan kelgan savol. Erkaklarda jinsiy a'zo atrofida papillomaga o'xshagan ketqissa bo'ladimi? Papilloma bu shu odam papilloma virusi keltirib chiqadigan kasalliklardan biri. Uni birinchi aniqlash kerak, haqiqatan ham papillomami? Buning uchun qon topshiriladi, o'zicha tekshiriladi qonda va vizual ko'riladi mutaxassis tomonidan. Ketqassa bo'ladi, albatta. Buning bir necha xil yo'llari bor. Birinchi navbatda shu xirurgiyski elektrokoagulyatsiya, termokoagulyatsiya, keyin kriodestruksiya, ya'ni azot suyuq azotlar muzlatish orqali va birgalikda protein virusini tabletkalar bilan birgalikda qilinadi.